Hozir biz Bepo ilovasiga qay tarzda ro'yxatdan o'tish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Bizda mamlakatning tanlash oynachasi ochildi. Yashaydigan mamlakat tanlanadi, ya'ni O'zbekiston. Endi o'zimizga qulay bo'lgan tilni tanlaymiz. Ekranda ilova kontenti, o'yinlar, vositalar, tavsiyalar ochiladi. Endi ilovadan foydalanish uchun shartlar bilan tanishamiz. Keling, bolaning ma'lumotlarini kiritamiz. Bolaning tug'ilgan sanasi, ismi, jinsi va bolaga kim bo'lishingizni tanlaysiz. Sizning profilingiz tayyor. Sizda ilovaning bosh sahifasi ochildi. Bu yerda siz farzandingizning suratini joylashtirishingiz mumkin. Bolaning foto suratini yuklash uchun foto suratni yuklash belgisini bosing. Galereyada bolaning foto suratini tanlang. So'ngra bolaning ma'lumotlari yangilanadi. Bepo ilovasida ro'yxatdan o'tish shu tarzda amalga oshiriladi.